respublika bo'yicha 30 mingta fermer va dehqonlarga ajratilgan yer uchastkalari maydoni hujjatga nisbatan 67 ming gektar ko'pligi aniqlandi. Hammasi poraxo'rlik. Hech kim 1 gektar 1 sotik yerni bekorga bermaydi-ku. Ayniqsa 28 mingtasi esa yer maydoni hokim qaroriga nisbatan amalda 234 ming gektarga kamligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari yo'l, elektr, gaz ta'minoti, suv xo'jaligi, obodonlashtirish obyektlari, ko'p qavatli uylarga tutash hududlar kadastrda ham ko'plab muammolar mavjud. Hokim va prokurorlar buning orqasida aniq pora va korrupsiya turibdi. Mana shuni bosh prokuror ham yoqadimi, yoqmaydi, hammaga aytish kerak. Pora turibdi. Bizda konstitutsiyada eng katta korrupsiyaga qarshi prokuratura konstitutsiyaviy burchi bo'lardi. O'rtoq yo'ldosh, shuni hammaga qattiq aytish kerak. Buning orqasida pora turibdi, korrupsiya turibdi. Faqat mayli sud qursa emas, jinoiy javobgarlik. Katta-katta hokimlarni jinoiy javobgarlikka tortsangiz, men sizni hurmat qilib boshlayman.